بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته avvalgi odatlarimizda davom etib savol-javob rukunimizdan biroz suhbatlashamiz. Shomga bir soatcha vaqtimiz bor. Telegram bot kanalimizga savol-javoblar ma'nosida ancha-muncha savollar kelib qolgan ekan. Inshaalloh shu savollarga to'xtalib o'tamiz. Alloh nasib qilsa jonli muloqotimizga qo'shilgan birodarlarimizning ham savollariga bilgan imkoniyatimizda javoblarni berishlikka harakat qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, Qurbanov degan birodarimizdan savol kelgan ekan. Aytayaptilar, kalimalar jarohati shubhasiz eng kuchli jarohatlardan. Abrorbek, jumlalarni tuzatib, ba'zi so'zlarni iloji bo'lsa ishlatmasangiz. Masalan, qari qiz, hayotdan dakki yeganlar, oilasi parokandalar, taqvodor opalarimiz bor, turmush qurmagan, dili og'riyapti, hizbiymas, vahobiymas, namozxon, turmada o'tirganlarni aka-ukalari debdilar. Balki savoldan ko'ra tavsiya, taklif ma'nosini aytibdilar. Tashakkur aytamiz avvalo. Shunga o'xshagan taklif, tavsiya ma'nolarida albatta o'zimizga murojaat qilinsa, aytilingan gap jumlalarning ma'nosiga o'zimizcha xulosa qilmasdan so'ralsa inshaalloh manfaat bo'ladi, xatolarimiz to'g'rilashlikka sabab bo'ladi va tushunmovchiliklarimizni ketqazishligimizga ham inshaalloh sabab bo'ladi. Xo'p, kalima jarohati to'g'risida kecha bir suhbat qilgan edik va ko'p suhbatlarimizda ba'zi muxoliflarning muxolifat o'zini muxolif yasab olib islom ummatining asosiy jamoasiga o'zining yakkaligi bilan yoki o'zining muammolarini diniy tus bilan ko'rsatishga urinayotganlarni tanqid qilsak, ba'zi gaplarni gapirib yuboramiz. Misol uchun, ular oschilik bo'ladi. Aslini olsangiz, bunday provokatorlarni chetda yurgani ham, ichkarida yurganlari ham oschilik. Lekin ular butun insoniyatni isloh qilish uchun harakat qilayotgandek odamlar ongida ijtimoiy ong yaratishga harakat qiladi. Vaholanki o'zini o'nglamagan odamlar aslida. Ko'plarini statistika qilib ko'rdim men o'zimni hayotimda o'rganib ko'ryapman, bilyapmiz. Oilasi, hayoti, turmush tarziga e'tibor bersangiz, u darajada muammo gapirishlikka layoqatli odamlar emas. Butun boshli oilasi bilan Facebookga kirib olib, misol uchun, onasi ham shu yerda, ukasi ham shu yerda, o'zi ham, akasi ham shu yerda, dadasi o'tib ketgan, u o'tmaganda uni ham kirgizib olishardi balki. Hammasi o'tirib olib, qayoqdagi bir fisq, fujur gaplarni tarqatib o'tirishadi. Muammo bo'lib qolsa onasini yetalab boradi. Shunga o'xshagan odamlar haqida gapirilgan edi. Qurbonov profildagi birodarimiz buni ommalashtirib gapirmang, ba'zilarga tegyapti deyaptilar. Agar noto'g'ri ma'noda tushunib qolishgan bo'lsa, men gaplarimga albatta uzr so'rayman. Aytayotgan gaplarimizni aniq manzili bor. Kim haqida gapirayotganimiz to'g'risida ko'pchilik yaxshi biladi. Misol uchun, turmushga chiqmay qolishlik bu juda katta musibat emas. Albatta, turmush qurishlik sunnat Alloh subhanahu va taoloning inson zotini davomiyligi uchun joriy qilgan sababiy odatlardan biri. Alloh u har bir insonga baxt bersin, baxtini ochsin. Inshaalloh bu yaxshi ma'noda. Lekin o'sha o'tirgan opalarimiz yoki hayotda ishi biroz yurishmay turgan aka-uka birodarlarimiz ijtimoiy tarmoqlarda muammolarning tepasiga o'tirib olib, muammoni men hal qilyapman deyishmayapti. O'sha ma'noda ularga nisbatan bu gaplarimiz tegishli emas. Biz hamma musulmon ummatini o'zimizning bir a'zoyimiz sifatida, bir jasadning bir bo'lagi sifatida qabul qilamiz. Hadis sharif bor. O'shanga ko'ra ularga tegishli emas. Biz aytayotgan gap o'sha chetda yurganlar deganimizda ham hammani aytayotganimiz yo'q. Buni hamma yaxshi biladi. Chetda yurgan degan gapni gapirayotganimizda ichkarida yurgan odamlarning ham xoinlari bor. Chetda yurganlarning ham sodiq sadoqatli insonlari bor.
Bu joyda o'sha ijtimoiy tarmoqda pastkashlik bo'yicha professional bo'lgan odamlar bor. Ular o'zlari uchun aytilayotgan gapni iloji boricha ommalashtirib, mana seni aytyapti-ku degan ma'noda haqni aytayotgan, ularning asl basharasini ochib qo'yayotgan odamga dushman profillarini gijgijlashadi. Shaxsan o'zimda bo'lgan hodisalar, men iqtiboslarni qo'yib boraman, o'z ba'zi qit'alarni, ba'zi nuqtalarni. Bir nuqtaning nomini durdona deb nomladim. Durdona deb nomladim. Durdonalardan, dur donalaridan degan ma'noda. Shunda menga bir 2 ta 3 ta profilimda durdona ismli ayollar yozishi boshladi. Nima meni haqimni nomimni yozyapsiz, men haqimda qo'yibsiz deb. Ya nimaga bunaqa deyapsiz? Sen falonchi menga lichkamga shunaqa yozdi. Mana Abror sizni g'ajiyapti. Sizni nomingizni qo'yib, siz haqingizda har xil gaplarni tarqatyapti, deyishyapti ekan. O'sha ma'lum odamlar ular. Lichkada gijgijlab o'tirishadi. Bittasi shu qo'qonli erkin degani. Oilaviy sharoiti shunaqa, ular shu bilan kun ko'rishadi. Kimni ziyoratiga borsa ehtiyot bo'linglar, oilalarining ichidagi har xil narsalarni rasmga olib, screenshot qilib poylab yurar ekan. Qo'qonli erkin. Yaqin bitta o'sha Rishtondagi birodarimiz uyiga borsa, oilasining rasmini olibdi. Bir kishiga shunaqa deyapkanmish. Falonchining oilasining rasmi bormanda, g'iring desa Facebookga qo'yib yuboraman deb. Mishniqa pastkash odamlar bor, ulardan ehtiyot bo'lish kerak. Biz ogohlantirganda shulardan ogohlantiryapmiz. Bir kuni ko'r ushlaganini qo'ymaydi, kar eshitganini gapiradi xolos degan ma'noda bir shunaqa post qo'ydim. Oddiy post bu, maqol bu, turk xalq maqoli, o'zbek xalq maqollaridan biri. Shu maqolni qo'ysam, bir birodarimiz bor, quloqlari biroz og'irroq. O'sha menga chiqib xafa bo'lyapti. Tinchlikmi desam, meni masxara qilibsiz postingizda deydi. Kim aytdi desam, falonchilar aytdi deyapti. Gijgijlashyapti atrofdagi odamlarni. Ya'ni nima demoqchiman? Kalima jarohatlaydi, to'g'ri, lekin men kalimalarda kimga hadaf olayotganim, kimga gapirayotganimni juda ko'pchilik juda yaxshi biladi. Ayniqsa men gapirayotgan gapning egalari juda yaxshi biladi. Har bir jumlamni diqqat bilan eshitib turishadi. Juda menga muhabbat qo'yishgan. Hech bitta suhbatimni o'tkazib yuborishmaydi. Ular bu gaplarni, bu ishlarni ichida o'zlarini asl basharalarini ochib qo'yayotganimizdan xavotir va bu xavotirni ichida o'sha noto'g'ri profil, noto'g'ri joyda turganligini tavbasini qilmasdan atrofdagilarni o'ziga tortishga harakat qiladi. Mana seni aytyapti, ko'ryapsanmi, undoq undoq. Shuning uchun avvalo o'sha taqvodor, ibodatlik, ahlim iymon, musulmon do'st birodarlarimizdan vatanda bo'lsin, musofirda bo'lsin, barchalarini iymoniy birodar deb bilaman. Uquvvat haqqi ularning zimmasida, mening zimmamda borligini doim his qilaman. Bizga qilayotgan tuhmatlarni mana bugun ham bir kishi Muzaffar Doda degan bola bir kishi yozyapti menga. Sizni mana shunaqa deganingizdan keyin yomon ko'rib qolganman deyapti. Aslida u gapni o'sha menga nisbatan haqorat qilgan odamga javob sifatida yozganman. Buni ham oqlamayman. Shunaqalarga aslida javob bermaslik kerak edi ekan o'sha saviyada. Pastkashchi vazifasi o'zini saviyasiga tushirib olish, keyin pastkashlikda g'alaba qilishga urinish. O'zini haqoratini o'chirib tashlab, menikini qo'ygan. Hamma yoqqa qo'yib tashlagan. Uni keyin otarchilar ham foydalandi. Hamma kim bo'lsa ham, xullas shunga o'xshagan narsalarda to'g'ri tushunish kerak, aqidamizni isloq qilib borishimiz kerak va shu joyda musulmon musulmonga nisbatan yaxshi gumonda bo'lishligi bu masxara qiladigan gap emas. Hozir shuni masxara qilishyapti. Ma'lum toifalar problemasi uchun onasini yetalab yuradigan bu jigar kasallar. Shular yaxshi gumonni yoqvopti deb masxara qilishyapti. Yaxshi gumon bu payg'ambarlarning sifati. Yaxshi gumon Alloh subhanahu va taoloning maqtagan sifatlaridan. Men bandamning gumonidaman deydi Alloh taolo. Ya'ni biz qanaqa yaxshi gumonda bo'lsak, Alloh taolo o'sha gumonimizga ko'ra biz bilan hisob kitob qiladi. Buni masxara qilishyapti. Shukru shukroniylar deb masxara qilishardi. Shukr qiling desangiz, shukroniylikka turli tanqidlarni qilishardi. O'sha jigara kasalli onasi bilan onasiga yozdim bir kun men. Siz nima shunaqa odammisiz? Farzandingiz shunaqa deb yuribdi.
sizdan ko'chirib olyaptimi desam, anaqa bo'lyapti. Xullas, bir shunaqa toifaki, oilasi bir parokanda odamlar haqiqatda shular. Ular oladi meni gapimni va o'zi yakka qop ketmasligi uchun atrofdagilarni chaqirib, "Mana seni aytyapti" deydi. Aslida uni emas. Biz o'sha aniq jigari kasallarni muammosi uchun onasini yetalab yuradigan, o'zini muammosini o'zi hal qila olmaydigan odamlar haqida gapiryapmiz. Boshqani muammosiga muhtoj emas, ya'ni biz ularga muhtoj emasmiz. Islom ummatining hijobini, islom ummatining farzini, islom ummatining xizmatini qiladigan ulamolari, fidokorlari, xolis, samimiy tabiati toza bo'lgan musulmonlari bor. Bunday razillarga, bu Qoraqalpoqdagi mol doktoriga o'xshagan xoinlarga ehtiyoj yo'q. Xoin ular, o'sha betahorat 2-3 ta xotinni zakazini qilib yuribdi o'sha mol doktor Qoraqalpoqdagi. Bulardan juda ham ehtiyot bo'linglar. Ular bunaqangi islom ummatining shiorlariga ega chiqishdan maqsadi islom ummatini oyoqqa ko'tarib, isyonga chiqarib, boshiga balo yog'dirish uchun ya'ni proyekt bular. U proyektlarga aldanmaslik kerak. O'zimizni muammoimiz o'zimiz hal qilamiz. Tashqariga olib chiqib, bu BBC ozodlik xalqi bermaydi bizga. Shularni yaxshi bilib, tushunib olishimiz kerak. Xo'p. Fayzulloh Mamadaliyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum hazrat. Qorinda uxlash, ya'ni pastga qarab uxlash haqida hadisga ma'lumot bersangiz, iltimos debdilar. Xo'p. Pastga qarab qorinni yerga qaratib uxlash to'g'risida bir qancha hadislar bor. Abu Dovudda, Imom Termiziyda va Imom Ahmadning musnadlarida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan qilingan rivoyat bor. Qornini pastga qaratib yotish to'g'risidagi hodisaga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam salbiy munosabat bildirganlar, bunda yotmagin deganlar. Yana Ibn Mojada ham rivoyat bor, sahih Hasan hadislardan. Ibn Mojadagi Hasan hadis, meni bilishimcha u hadisni Abu Zar G'iforiy radhiyallohu anhu qilganlar. Bir kuni deydilar, qornimni pastga qaratib uxlab yotsam, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ustimga kelib, oyoqlari bilan sekin tepdilar, sekin turtdilar. Qarasam, payg'ambar alayhi sollatu vasallam, "Bunday yotmagin, bu jahannam ahlining uxlashi" dedilar. Yana ba'zi rivoyatlarning turli xil yo'nalishi bor. G'iforiylardan boshqa bir g'iforiy masjidda yotganligi to'g'risida, qornini pastga qaratib yotganligi to'g'risida hadis bor. O'sha hadisga hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kelib uni turtganlar va qornini pastga qilib yotganga Alloh g'azab qiladi. Bunday g'azab Allohning g'azabi bo'ladi bunga deganlar. Mana bu hadislarni matni shunga o'xshagan ma'nolarda kelgan. Bular nimani ifoda qiladi? Shariat bir narsani qaytarsa, uning dunyoviy va uxroviy zararlari bor. Inson uchun zararlari borligi uchun uni qaytargan bo'ladi. Aslida harom qilingan narsalar bizni uni hikmatini qidirishimizga majbur emasmiz aslida, lekin qidirsangiz zararligi kelib chiqadi. Shariat nimani harom qilgan bo'lsa, yaxshilab e'tibor qarating, o'shani inson zotiga zararlari bor. Pastga qorinni pastga qilib yotishni tibbiyot ham juda qattiq taqiqlaydi. Chunki insonning oldi tomoni tamomiy a'zolarining yumshoq tarafi hisoblanadi. Va ichkaridagi a'zolar yumshoq tarafni ustiga bosim bilan yotilsa, a'zolar eziladi. Ezilish natijasida qon aylanishligi, havoning aylanishligi, kislorod aylanishligi, ko'p narsalarda buzilish yuzaga keladi va bu buzilish oqibatida insonning tanasiga, jasadiga zararlar keltirib chiqaradi. Tibbiyotdan buni juda tadqiq qilgan va buni hadisi shariflarning mo'jizalari sifatida talqin qilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buni bekorga qaytarmaganlar. Albatta, bu zararli uxlashlardan odat qilib olishlik joiz emas deydi ulamolar. Ba'zida yotishlikning zarari yo'q. Masalan, ba'zida uxlab yotibsiz, o'rningizdan tursangiz, pastga qarab qopsiz. Darrov to'g'rilab olsa bo'ladi. Buni odat qilishlik, odatiy holatga keltirishlik yaxshi emas, chunki insonga jismoniy ma'noda quvvatsizlikni, qon aylanishidagi muammolarni keltirib chiqaradi bu zararli
ishlardan bo'ladi. Xo'p, Alimov Sirojiddin degan birodarimiz. Assalomu alaykum, Abror domla. Siz ko'p marotaba gapirayotgan dahriylarmi, nima deyishga ham hayronman. Bitta YouTube tarafi juda ko'pchilikni o'z yolg'onlariga ishontirib bo'lishibdi. Ya'ni kechasi bilan yolg'on to'qishadi, kunduzi esa buni kimgadir ag'darish paydo bo'lishar ekan. Men ular bilan har qanaqasiga kirishdim, lekin rosa jiddiy holatiga kelganda yana shu yolg'oni bilan chiqib ketishardi. Ya'ni kechasi gaplashamiz u deb chiqib ketishadi. Hayronman, kechasi kim bilan gaplashadi? Xullas bitta gap bilan aytganda, menga bo'yin egmasang ustingdan yolg'on chiqarishadi, to'xtamayman degan shior ostida yurishar ekan. Xullas dahriylar to'g'risida tashvish qildilar. Dahriylik mantiqsiz odamlar, o'sha avvalam aytganmiz, dahriylikka mubtalo bo'lgan odamlarning 100%i problemadagi odamlar. Hayotida juda ham qoqilgan odamlar. Doniyor Bek degani bor edi menimcha, Amerikaga qochib ketgan. Qochib ketmagan, ketgan Amerikaga. Oilasi, dadasi nimadandir halok bo'lgan, akasi narkoman bo'lib o'lib ketgan, onasi undoq bo'lgan, ota-onasi ajrashib ketgan. Bu bola ko'chada tashlandiq bo'lib qolib ketgan. Jamiyatdan, tuzumdan, ya'ni hayotda integrallashuv, hayotga aralashib ketishlikdan iqtidori yo'q, eplolmaganligi uchun dahriy bo'lgan odam. Taqdirini boshiga keltirgan musibatlariga iymoniy javobi yo'qligi uchun dahriy bo'lib olgan odamlar. Ilmiy asosi yo'q, mantiqiy bahsga hech ham yaqin kela olmaydigan odamlar, bular inkor teoriyasi bilan yashaydi. Masalan, meni ishontira olmaysan deydi. Haqiqatda ishontira olmaysiz. Nimaga ishontirasiz? Ishonmayman deb turavergandek. Ya'ni Xudoni o'zini menga olib kelasan, keyin ishonaman deydi. Xuddiki ishonishlik Allohga zarurdek. Ya'ni ishon unga hamma ishonib bo'ldi-yu, shu ishonmasa jannat eshigi ochilmaydigandek. Yo, jahannam ham bor. Ishonmasang ishonmay qo'yaver. Seni hech kim majburlamaydi deyish kerak. Dahriylar ilmiy bahsda hech qachon to'g'ri ma'noda, mantiqiy ma'noda bahslasha olmaydi. Ularni ichida eng maqtayotganlari o'sha Nurbek Hayitova degani, ilgari juda yomon bola deb yozib olgan edi nomini. Bahs maydonida u umuman kuchi yo'q. Aqliy mantiq, masalan, ular bilan Qur'on, oyat, hadis bilan gaplashmaysizki, mantiq bo'yicha gaplashaman desangiz ham, mantiqda ham bir ma'lum bir saviyaga erishmagan odamlar. Odamlarni aldab, boshini aylantirib yurganlari bor. Ularning ichida aktiv bo'lganligi uchun, ijtimoiy tarmoqda biroz boshqalardan ko'ra oldinroq faol bo'lganligi uchun, ba'zilari Yevropalarda o'qib kelib, bunaqangi dahriylikka o'xshagan fikr tushunchalarini Yevropadan bizga olib kelganligi uchun biroz oldinroqqa o'xshab ko'rinadi. Aslida ular oldinda emas. Majoziy ma'noda oldinda desak bo'ladi. Biz ularni chuh-chuh deb yurish uchun orqada odamiz. Qiziq bir fikr bor bu ham. Men postni ham qo'ydim, ko'pchilik eshitgan, ularga takror, eshitmaganlarga yangilik, shu juda yomon bola deb kirardi Nurbek Hayitova. Rano Hayitova bilan bir xil ikkalasi. Shu menga savol beryapti bir kun. Dunyoda 4000 ta din bor. Bularning shunaqa gapi bor. Haq bo'lganda edi, bittasini tanlardik. 4000 ta dindan islom haqligini qattan bilamiz deyapti. Savol beryapti, o'zicha sindirib qo'ydi. Tupikka tiqib qo'ydi bizni. Mantiqda, aqlda biz ustunmiz demoqchi. Nurbek oyim, Nurbek xonim. Keyin men unga savolga savol berdim. Xo'p, dunyoda 4 milliardga yaqin erkak kishi bor. Ularning ichidan dadangni qanday ajratasan? Mana shu seni mantiqsiz savolingga mantiqiy javob. Islomni bilish uchun sof tabiat bo'lish kerak. Sof tabiat. Otangni tanish uchun oilada katta bo'lgan bo'lishing kerak. Otangni ko'rasan, bo'y joyda taniysan. Islomni tanish uchun sof tabiat bo'lish kerak insonda. Iymon bo'lish kerak. Bu oddiy bitta gapga o'xshagan mantiqiy ma'noda ularni o'ta saviyasi past ekanligi dalillardan biri. Bizda biroz sovuq bo'lib qoldi. Kunduzi issiq edi.
Xo'p. Shuning uchun dahriylar bilan bahsli munozaralarga ilmiy asosingiz bo'lsa va ularni ilmiy asosni qabul qiladigan vaziyat tug'dira olsangiz, bemalol bahslashishga imkoniyat bor qilsa bo'ladi. Lekin ular faqat inkor teoriyasi bilan musulmonlarni masxara qilib o'tiradigan, o'zlarining sahifalarini ochib olib o'sha joyda musulmonlarni haqorat qilib o'tiradigan joy bo'lsa kirmaslik kerak, kerak emas, ularning bozorini yurgizmaslik kerak. Bu ayol profillar bor, Alba degan. Menimcha nomini o'zgartiribdi, Hangraba deb dedim men, biroz masxara qildik. Masxara qilishlikda ular o'zlarini masxara qilgan odamlar. Evolyutsion nazariya bilan maymundan odam bo'ldik degan ular. Lekin ular aslida evolyutsion nazariya bilan odamdan eshakka aylangan odamlar. Ularning nazariyasi bo'yicha gen o'zgarmagan, tabiat o'zgargan. Gen o'zgarmaydi. Gen o'zgarmasligi insonning DNKsida unaqa o'zgarish bo'lmasligi to'g'risida ilmiy asoslar bor. Eng mashhurlari 20-asrning dahriylarining eng mashhurlaridan Anthony Flew degan odam 80 yoshga kirganda adashibman, xudo bor ekan deb kitob yozdi. Men adashibman, xudo bor ekan dedi. U endi bu degani musulmon bo'ldi degani emas, inkorni yengib o'tdi. DNKdagi formulalarning, DNKning tizimining bu qadar aniq tizimga ko'ra ishlashligi o'z-o'zidan tabiiy ravishda bo'lishi mumkin emas dedi. Adashibman, xudo bor ekan dedi. Xurshid Yo'ldoshev degani bor bularning ichida. Avval Ko'kaldoshda o'qigan, haydalgan. Ko'kaldoshdan haydalib, keyin falsafa bo'yicha qaysidir institutga o'qishga kirib, o'tda o'zini asl tabiatini inkor qilib, o'sha evolyutsion nazariyani, dahriylik nazariyasini targ'ib qiladigan odam. Biologiyani o'zicha bilaman deydi, hech narsani bilmaydi. Bir kuni bahsga kirib, o'sha Xurshid. Sizlar biologiyani bilasizlarmi o'zi bitta, kim bor biladigan mantiqni biladigan deb. Men unga aytdim, Anthony Flew dedim. O'sha haq DNK nazariyalari haqidagi fikrlarini biologiya asosida, ya'ni dahriylarning juda ko'pi biologlar bo'ladi. Ya'ni bor moddani o'rganish oqibatida metafizikani inkor qiladi. Fizik jarayonlarini o'rganish oqibatida metafizika yo'q deydi. Isbotlaguncha yo'q deb boraveradi. Ularning ilmiy asosdagi qoidalari shu. Desam, u nima qilgan? Google'ga kirganda Anthony Flew'ni yozgan. Xurshid man dahriylarni naqadar makkor bir aferist odamlar ekanligi dalillardan biri. Xurshid eng madaniyatlisi man deydi shularning ichida. Nima qilgan? Google'ga kirib Anthony Flew deb qidirsa, adashibman, xudo bor ekan degan kitobi chiqqan inglizchasi. O'sha zahoti menga yozyapti. Bu odam biologiyadan xabari yo'q, cherkov odami, xristianlardan Anthony Flew yahudiy emas bu. Anthony bu Antonio Rimga aloqador, nasroniy bo'lsa kerak. Mantiqa fikrlayapti-da. Google'ning birinchi qatorida ham chiqqan Anthony Flew kitobi chiqqan yo'lida. U kitob mashhur bo'lgan. Keyin menga shunaqa deyapti. Bu xristian odam, xristian dindor odam hisoblanadi. Dindor odamning biologik gaplari bir yoqlama bo'ladi, undog'ida, mundog'ida deyapti. Men aytdimki, mana ko'ryapsizlarmi sallarning ahvolini. Keyin shokizmda bir bahs berdim, xuddi shuni badiiy obraz qilib. Xurshid musulmonlar mantiqni bilmaydi, Qur'on o'qib yuraveradi. Dindor hammasi, dindorlarda mantiqiy ilm yo'q deganda, men unga bu sundirolukusni so'raganman. Og'zimga kelgan bitta gapni gapirdim-da xullas. Shu odamni taniysanmi? Desam, taniyman, bu dindor odam, xristian odam deyapti. Bu xristian, bunaqa odam yo'q. Yer yuzida bunaqa odam yo'q. Men sen nima derkinsan deb taxminan to'qib gapirdim. Desam, rostsanmi deyapti. Anthony Flew ham xuddi shunaqa bo'lgan. Keyin izlab ko'rsa, dahriylarning eng yetuklaridan edi. Ateizmni oxirgi imomlaridan edi ularning. Hozir Dawkins degani bor. Dawkinsning ustozi hisoblanadi Anthony Flew. Teist bo'ldi, deist ya'ni. Xudo bor ekan dedi. O'shaning uchun dahriylik
tushunchalariga ilmiy asosda har doim maydonda ularga joy yo'q, ya'ni ularga qo'pol qilib aytganda dam. Hech bir ilmiy bahsga kelib tortishib bahslasha olmaydi. Lekin ular ko'p profil ochib olishib, troll bo'lib olishib, o'zlarining atrofdagi odamlarni ko'p ko'rsatishga harakat qilinishadi. Aslida unaqa emas, ko'p emas ular. Lekin bularning usullaridan foydalanadigan sunnat inkorchilari bor. O'sha Kamoliddin yo'ldosh, qorni orqada joylashgan otarchi, duhoba ishton, uni atrofida yurganlar, bu Anjonda Xayrullo degani bor ekan. Shunga o'xshagan odamlar, ya'ni ilmiy asoslarda, ilmiy bahslarning kategoriyalarida dahriylik usullarini qo'llariga olishgan. Inkor teoriyasi bilan sunnatlarni inkor qilishadi, har narsani inkor qilishadi. Ilmiy bahsga bormisan desangiz, yo'q. Haqorat qiladi, haqoratdan keyin kim kaltak yesa darrov yoz beradi. Terpilalik qiladi. Xullas, suhbatimiz biroz tanavvo bo'lsin uchun ba'zi narsalarni aytayapman. Umuman shu, dahriylik tushunchalarida inkor teoriyasi bor va dahriylikdan ta'sirlangan qorni orqada joylashgan otarchilarda inkor teoriyasini boshqacha uslubi bor. Ular ham xuddi shu hadislarni inkor qilaveradi. Nimaga? Hadislarning oqibatida bularning qilayotgan ishlarining rasvo ekani kelib chiqib qoladi. O'shaning uchun hadisni inkor qilishadi. Lekin xatarli tomoni bor, bu siyosiy maslak bular. Siyosiy maslakdagi odamlar, shu Kamoliddin yo'ldosh siyosiy maslakdagi odam Qozog'istonda katta problema qilib, jinoyat qilib qochgan. Qochib Turkiyaga borib, Turkiyada ba'zilarga o'zini sotgan. Keyin uni sotib olgan odamlar uning kallasini olib tashab, o'rniga chumchuqni miyasini qo'yib uchirib yuborishgan Yevropaga. Ha, Yevropada chumchuqqa o'xshab yuribdi. 200 ta narsani topdim, bular Qur'onda yo'q deb kitob yozib chiqdi. Asli o'zi yozgani yo'q, tarjima qildi. O'sha Edip Yüksel deganlari bor, o'shaning gaplarini tarjima qildi. 200 ta narsa Qur'onda yo'q, bunga amal qilmaymiz deydi. Shu haqida bahs qildik, ozodlikda bahsga chiqdi. O'sha javob hali ham yo'q. Qur'oni Karimda Nisa surasida 14 ta ayol haqida Qur'oni Karim bizlarga harom ekanini aytadi. Hurrimat alaykum ummahatukum va banatukum deb boshlanadi oyat. 14 ta ayol sinfini sanaydi. Nikoh ma'nosida harom shular. Shularni sanaganda Alloh subhanahu va taolo nabirani sanamagan. Qizlaringiz degan nabiralaringiz demagan. Demak, nabiralar nikohi Qur'onda harom qilinmaganmi? Qur'onda yo'q-ku mana deb savol bersan, u aytayaptiki, buni mantiqan topib olaveramiz. Nabiraga uylanish tarixda bo'lmagan. Gapni qarang. Tarixga ham o'zlari qoida to'qib olishadi. Nabiraga uylanish tarixda bo'lmagan. Shuning uchun bu inson tabiati ko'tarmaydigan narsa, aqlimiz bo'yicha buni harom deb bilaveramiz, deyapti. Onaga uylanishchi? Onaga ham Alloh taolo aqling bilan topib olaver desa bo'lardi, lekin hurrimat alaykum ummahatukum deyapti. Onanglar sizlarga harom qilindi nikoh ma'nosida, deyapti. Nimaga onani sanayapti-yu nabirani sanamayapti? Desak javob yo'q. Ana undan keyin faqat haqorat, faqat o'zicha bu gapdan qochib, nabiraga uylanish mavzusini o'zi tasdiqlab qo'yibdi-da, uni menga, boshqalarga ihola qilishga harakat qilyapti. Shunaqangi odamlar. Bular pul orqali, pul uchun qilayotganligi to'g'risida ham isbotlar bor. Shuning uchun dahriylarning bu nazariyalari va sunnat inkorchilarining bu tushunchalarining orqasida siyosiy maqsadlar bor. Ulardan ehtiyot bo'lish kerak. Qaysi ma'noda? Ilmiy bahsni ko'tarmasa, uzoqroq yuraverish kerak. Chunki aksarining qorni orqada joylashgan, orqasidan kelib tepsangiz, qorniga oyog'ingiz tegadi. Ehtiyot bo'lish kerak. Xo'p. Hop.
Azizbek Shermatov, endi bu jonli muloqotdagi birodarlarimiz savollariga to'xtalamiz. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, kecha asr namozi paytida bir kishining nafasi qisib yotib qoldi. Hech kim namozni buzmadi, yordam bera olmadi. U inson o'lib qolishi ham mumkin edi menimcha. Shunaqa paytda nima qilish kerak debdilar. Kishining halokatga ketishligi ehtimoli bo'lsa, namozni buzish vojib bo'ladi. Buzmagan odam gunohkor bo'ladi. Ma'lum bir odamga vojib, ya'ni ular buzib o'sha odamni ha, biroz uzilib qoldi. Xullas, namozni buzish vojib hisoblanadi. Shunaqa paytda kimdir halokatga uchrash ehtimoli bo'lsa, uni halokatdan qutqarib olishlik uchun namozni buzib, unga yordam berishlik vojib bo'ladi. Namozlar farz namozlari avvalo mutlaq aytganda buzishlik harom, ya'ni xuda behudagi namozni buzib ketish harom hisoblanadi. Lekin shunaqangi halokatdan kimnidir qutqarib olishlik uchun namozni buzishlikka ruxsat beriladi. Nafil namozlarda inson nafil namoz o'qib turgan bo'lsa, u uni ota-onasi chaqirib qolsa, nafil namozni buzib ota-onaga ijobat qilish vojib bo'ladi. Chunki nafil, u nafil namoz ota-onaning chaqirig'iga labbay deyish vojib bo'ladi. Endi uni ham ba'zilar shartini qo'yadi. Masalan, har turli xuda behudaga namoz o'qiyotganini bilib turib chaqirgan bo'lsa, unda ham buzmasin degan gaplar bor. Lekin umumiy ma'noda holatga qarab shu fiqhiy muomalaga harakat qilaveradi. Lekin namozni buzib o'sha halokatga uchrayotganga yordam berish yoki ota-onaga ijobat qilish o'sha namozni qaytib o'qimaslikka sabab bo'lmaydi. Qaytib o'qiladi. Naflni boshlab qo'ygan bo'lsangiz ham uning qazosini o'qib qo'yiladi, chunki nafl boshlangunga qadar nafl edi, boshlangandan keyin ado qilish vojib bo'ladi. Uni ado qilmasdan yarim yo'lda buzib qo'ysa namozni qaytadan o'qishlikka vojib bo'ladi. Firuza Muhammadjon Mubina degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Men Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayman. Ba'zan tort qilib sotib turardim tug'ilgan kunlar va boshqa bayramlar uchun buyurtma asosida. Yaqin tanishim aytib qoldi, tug'ilgan kun yoki boshqa bir kofirlarning bayramlariga tort qilib sotish shu bayramga o'zini hissasini qo'shgan bo'lar ekan deb aytib qoldi. Shariatda joizmi yoki yo'qmi? Tort qilib berishim hamma narsani halolidan ishlataman. Oldindan rahmat, Alloh rozi bo'lsin debdilar. Bunday hodisalar, masalan deylik, joy, o'rin, yashayotgan atrofingizdagi yori do'st birodarlaringiz yoki qo'ni-qo'shni atrofingizga, davlatingizga tegishli fatvolarga amal qilinadi. Siz yashayotgan Amerika diyorida ulamolarning siz bergan savolingizga bergan javoblari bor. Ular Amerika diyorlariga xos. O'sha joyda yashayotgan musulmonlar, musulmonlar hayot tarzlarini davom ettirishlari, u joyda muhojir hisoblanishadi, multaji ba'zilar hisoblanadi. O'shalarning o'sha joyda yashashlarida boshqa imkoniyatlari yo'qligi uchun ba'zi boshqa musulmon diyorlarida joiz bo'lmagan ishlar u joylarda joiz deb aytiladi. Albatta, bunda o'sha haromga, ya'ni harom narsadan tayyorlash, harom narsani moddiy jismiy ma'nosida ishlatish joiz emas, lekin siz o'zingizni savdoingizni qilib sotishingiz, ular uni yegandan keyin yoki oborib qanaqangi partiyasini amalga oshirishiga siz javobgar bo'lmaysiz, deydi ulamolar. Bunga dalil qilib Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim, ahallallohul bay'a va harromar riba oyatini dalil qilishgan. Ya'ni ahallallohul bay'a, bayni, savdoni Alloh taolo halol qildi. Qaysi savdoni? Mutlaq aytdi. Ya'ni halol savdoni halol qildi. Yolg'on aralashmasa, harom narsa sotilmasa, buni halol qildi deydi.
Lekin sotgan narsangizni bir kishi olib borib, nima maqsadda ishlatishligida u javobgar bo'ladi. Misol uchun ba'zilar shunga o'xshagan savollarni beradi. Misol uchun ayollarni ichki kiyimini sotsa bo'ladimi? Yoki ayollarni yangi kalta ko'ylaklarini sotsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. A ko'chaga kiysa bu gunohkor bo'lmaydimi? Ko'chaga kiygan gunohkor bo'ladi, sotgan emas. Sotayotgan odam o'zini uyida, o'zining mahramlari uchun kiyinishiga niyat qilib sotgan. Olgan odam uni ko'chaga kiyadigan bo'lsa, unga alohida javobgarlik. Agar savdo sotiqqa shunga o'xshagan shartlarni qo'yib tashalsa, juda ko'p narsada savdo qilib bo'lmaydi deydi ulamolar. Endi tug'ilgan kunni o'zini yozib berish bor. Yangi yilga atab, ularning bayramiga atab o'shunaqangi shiorlarni qilib berish bor. Mana bu narsalar biroz muammolik. Imkon bo'lsa shunga harakat qilish kerak, shunga o'xshagan narsalarga ehtiyoj tushmasligiga. Lekin muhtoj bo'lsa, zarurat bo'lsa, boshqa imkoniyati yo'q bo'lsa, o'sha imkoniyatdan chiqib ketgunga qadar ruxsat bo'ladi. Bu narsalarda o'sha g'ayridillarning mamlakatlarida yashayotgan odamlarning hijrati to'g'risida ularning fiqhi, ularning muomalalari, hayot tarzlariga alohida fatvolar bor. O'sha fatvolarga amal qilishlikka ijozat bor. Fatvo bu. Ya'ni meni fatvoyim emas, men bir fatvo beradigan salohiyatdagi odam emasman. Ulamolarning fatvolari bor. Lajnalarning katta-katta Yevropa musulmon ulamolar fatvo bo'limlari, lajnalari bor. Butun dunyo musulmon ulamolari fatvolari, lajnalari bor. Ularning shu aytgan gaplaridan umumiy xulosasini aytayapman. Ular bunga o'xshagan narsalarni ko'p dalillari bilan keltirishgan. Hattoki o'sha Mustafa Zarqo degan mashhur allomalardan biri, Alloh rahmat qilsin, shu kishi aytganlarki, g'ayri dinlarning bayrami bilan tabriklash, g'ayri dinlarni bayrami bilan tabriklash bu husn muomaladan, muomalaning chiroyli qilish bobidan bo'ladi. Ya'ni g'ayri dinlar sizni bayramingizga tabrik yo'llasa, siz ham ularning bayramiga tabrik yo'llashingiz ularning bayramlarini qabul qilish ma'nosini ifoda qilmaydi. Bu mujomala hisoblanadi. Chiroyli muomala qilib qo'yishlik. Musulmon odam go'zal xulqda peshvo bo'lish kerak. Ular sizga chiroyli gapiryapti-da, siz ularga xumrayib turibsiz. Bunday bo'lmaslik kerak deydi ulamolarimiz. Bu endi o'sha Yevropaga, Amerikaga tegishli fatvolar jumlasidan aytishgan. Bunga o'xshagan narsalar, misol uchun, hammasi musulmon bo'lib yashayotgan, 100% musulmon, boshqa g'ayri dinlar kiritilmaydigan Saudiya, Makka mukarrama, Madina munavvara shaharlariga tegishli emas bu gaplar. Chunki u joyda tug'ilgan kun bilan tabriklayman, yangi yil bilan tabriklayman desangiz, tabriklanadigan odam yo'q. Chunki hammasi musulmon u joyda. Bu fatvolarni Makka mukarramada, Madina munavvarada yashayotgan musulmonlar o'sha joydagi fatvolarni ommalashtirmasligi kerak. U xos fatvolar, ular u joyda bunga ehtiyoj ham yo'q. Lekin Amerikada yashayotgan odamlarni, Shvetsiyada yashayotgan odamlarni, Angliyada, Germaniyada, Fransiyada yashayotgan musulmonlarni o'sha jamiyatga nisbatan integrallashuvi, o'sha jamiyatga nisbatan e'tiqodi, aqidasi, fiqhi ma'nosida joiz fatvolarga amal qilishligiga ta'na qilmaslik kerak. Masalan, Amerikada yashamayapsizmi siz? Amerikada yashayotgan odamlarni to'g'ri tushunishingiz kerak. Ularning ijtimoiy hayoti, sotsial hayoti umuman boshqacha. O'shanga nisbatan ulamolarimiz yetarli mos munosib fatvolarni berishgan. O'sha kredit masalasi, uy olish masalasini butun dunyoda musulmonlarga riboni harom deyilsa-da, Amerikada katta-katta miqdorda pul topib bo'lmaydi. Uylarning narxi qimmat, lekin kredit asosida ba'zi ulamolar fatvo bergan. Ba'zilar joiz demagan. O'sha Mustafa Zarqoga o'xshagan ulamolar joiz demagan bo'lsa-da, Yusuf Qardoviga o'xshagan zotlar joiz deyishgan, shu fatvo bo'yicha olishgan. Keyinchalik masjidlarni ham shunga o'xshagan kredit bilan olib tashlashganda o'rtada keyin muammolar chiqqan. Bu muammolar siz bilan bizni emas, ulamolarni yechish kerak bo'lgan muammolar. Biz ulamolarga quloq solamiz. Inshaalloh taqvo, fatvo oraligida qalbingizga qarab sizga aytilayotgan odamlarni gapidan ko'ra ham o'zingiz xulosa qilishingiz kerak bo'lgan muhim saviya bor, ya'ni sof tabiat bor. O'sha sof tabiatingizga ko'ra imkoniyatingiz, zaruratingiz bo'lsa qilib sotavering,
boshqa imkoniyatingiz bo'lsa, inshaalloh Allohdan baraka so'rang, o'sha boshqa imkoniyatlarga harakat qilasiz. Lekin u harom, bu harom deyotgan odamlarga ko'p ham quloq solavermaslik kerak, ulamolarga quloq solgan afzalroq. Xo'p. Savol javoblarimiz. Savollar kamayib ketdi shekilli. Alisher Badalbekov. Assalomu alaykum ustoz, savolim uchun uzr so'rayman. Islomiy universitet talabasi. Agar juma namozi vaqti kirsa, juma o'qiydimi yoki ilm oladimi, debdilar. Bu ikkita narsani urushtirishga harakat qilyotgan narsa islomiy universitet deyish shart emas. Universitetni qaysi universitet bo'lishidan qat'iy nazar, musulmon odamga muqim bo'lsa juma farz bo'ladi. Endi unga jumaga to'siq bo'lsa, kimdir to'sqinlik qilsa, uni o'sha masalan juma namoziga, jamoat namoziga to'sqinlik bo'ladigan shartlar bor. O'sha shartlardan biri topilsa, unga juma namozini o'rniga peshinni o'qishlik vojib bo'ladi. Unga o'xshagan narsalardan bittasi oyog'i yo'q, cho'loq odam, bemor odam yoki o'ta qattiq yog'ungarchilik bo'lyapti, yoki uning joniga, moliga qasd qilgan odamlar bor, chiqsa shunga joniga, moliga qasd bo'lish ehtimoli bor. Fiqhi bu barcha mazhab ulamolari ma'lum bir shartlarni shu asosda qo'yishgan. Jamoatga uzr bo'lgan odamlar sifatida. Ushunaqa vaziyatlarda o'rniga peshin o'qiydi. Lekin imkon topsa, harakat qilsa, jumani o'qishlikka harakat qilishligi kerak. Islomiy universitet deb aytishligingiz menimcha to'g'ri emas. Ya'ni qaysi universitetda o'qishdan qat'iy nazar. Tibbiyotda o'qiyotgan odamga ham, matematika sohasida o'qiyotgan sal texnikada misol uchun politexnikada o'qiyotganlar boshqa qaysi bo'lishidan qat'iy nazar. Musulmon odamga juma farz bo'ladi, erkak kishiga. Musofir bo'lmasa, muqim bo'lsa farz bo'ladi. Uzrlar halga aytganimizdek, joniga, moliga halokat ehtimoli bor, oyog'i cho'loq, bemor yoki ma'lum bir sabablar bilan to'siq bor unga, bora olmaydi, harakat qilyapti-yu, chiqib keta olmayapti. Shunaqa vaziyatlarda uni jumaning o'rniga peshin o'qishlikka ijozat beradi ulamolarimiz. Buni bu gaplarni siyosiy maqsadga burmaslik kerak. Savol bergan birodarimiz balki siyosiy maqsadga burmayaptilardir. Umumiy ma'noda shu narsa bor. Siyosiy maqsadlarda, siyosiy vaziyatlarga musulmonlarni qarama-qarshi qo'ymaslik kerak, chunki oqibati yaxshi emas bunaqa narsalarni. Ma'lum mashhur qorakaga shunga o'xshagan savol berishgan. Nima deyishgan? Toqchada non turibdi, qo'lingizda Qur'on turibdi. Toqchadagi nonga qo'lingiz yetmaydi. Shuni Qur'onni yeriga qo'yib olib, ustiga chiqib nonni olsa bo'ladimi? Savolni qarang. Shunaqangi bir joy borki endi shu hech narsa yo'q, faqat Qur'on bor, toqcha bor, non bor. Qur'onga yeriga qo'yib oyog'ini ustiga chiqib nonni olsa bo'ladimi? Bir-biriga urushtirish ya'ni. Qoraka bir ajoyib javob bergan, o'sha paytda biladi buni eshitganlar. U Qur'onchalik ko'tarilishi mumkin bo'lgan joyga sakrab ham olsa bo'laveradi u deganlar. Shu Qur'onni o'zi bilan ham mundoq qilsa non tushadi deganlar. Ya'ni bunaqa savollarni bunaqangi yo'naltirmaslik kerak. Yo'q, undoq yo'q, bunda emas.
fiqhiy ma'nodagi masalalarni o'rganish kerak. Inson namoz, ibodat, Alloh bilan banda o'rtasidagi muomalatlarga har bir inson o'zi alohida so'raladi. Haligi avval qo'ygan postdagi gapning ma'nosi shu. Namoz, ibodat masalalarida bir odamni tepasida mahkama qurmaslik kerak. Da'vat boshqa narsa, targ'ibot boshqa narsa, lekin mahkama qurmaslik kerak. Namoz o'qimadimi? Tamom. So'rashib bo'lmaydi, gaplashib bo'lmaydi, pul berib bo'lmaydi. Bu yomon, to'g'ri emas bu. Bizning vazifamiz insonning ehtiyojlariga nima ehtiyojing, nima muammoing bor deyish. Ilm farz deganda inson zaruriy ilmlarni farz ekanligini tushunish kerak. Aqida ilmi farz, halol haromni tushunib olishlik ilmi farz va inson o'zining hol ilmini o'rganishi farz. Har bir holatga ko'ra nima unga vojib? Uni o'rganish kerak. Tijoratchimi? Savdoning halol haromini o'rganish kerak. Ziroatchi dehqonmi? Dehqonchilikda nima unga halol, nima unga harom? Uni o'rganish kerak. Puli nisobga yetdimi? Zakotni farzini bilish kerak. Namoz o'qiyaptimi? Namozni nima buzadi, nima bularni o'rganish kerak. Endi dunyo ilmlari bu farzi kifoya hisoblanadi. Ma'lum bir jamiyatning odamlari ajrab chiqib, o'sha mutaxassislikni jamiyat qanoat hosil qiladigan darajada o'rganib, jamiyatga taqdim qilishlikka ajrab chiqishligi vojib bo'ladi. Ular shu ilmlarni o'rganadi. Bularni ibodatga ro'baro qarama-qarshi qo'ymaslik kerak. Assalomu alaykum. Xo'p. Yorqinbek Hakimov degan bir odamimiz. Buyum yoki uyini ijaraga berish hukmi qanday debdilar? Aslini olganda, asli matnga ko'ra ijara Hanafilarning usuliga ko'ra joiz emas deydi Hanafilar asliga ko'ra, lekin qiyosga ko'ra joiz. Qiyosga ko'ra degani umumiy ma'noda qiyos ma'nosi, ya'ni ijara manfaat hisoblanadi. Masalan, deylik, men bir uyni oyiga $200 oldim. Nimaga $200 naqd pul beryapman? Bir oy miqdorida manfaatlanaman uydan. Manfaat pul emas hanafiylarda. Manfaat bu foydalanishlik qandaydir qiymat hosil qilmaydi. Shuning uchun usulga ko'ra aslan joiz emas, lekin urfga ko'ra, ya'ni matn ba'zi matnlarni keltirishib va qiyosga ko'ra buni joiz deyishgan. Albatta, ehtiyoj bor insonlarda, agar ijarani joiz emas deb qo'ysak bo'lmaydi. Shuning uchun Hanafi ulamolarining ham jumhuri o'z qoidalarining usulidan usuliga ko'ra buni joizligiga fatvo berishgan. Ijara joiz. Shunda ijarani ijaraga berish haqida ixtilof bor. Mana shundan ehtiyotroq bo'lish kerak. Ijarani o'zi ijaraga olib, boshqa odamga ijaraga berish. Biroz shubhali hanafiylarga ko'ra. Boshqalarda moliyaviy muomalalarda yengillik ko'p. Moliyaviy muomalalarda imkon qadar foydali ishga harakat qilaverish kerak. Albatta, mulklarning ijarasi bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafot topganlarida garovga narsalarini berib, 11 soga yaqin bug'doymi arpani qarz holda vafot topganlar to'g'risida hadislar bor. O'shani garovga berib qo'yganlari, garov ma'nosi ijaraning bir ko'rinishida garovga o'xshagan narsa beradi, lekin ijara foydalanish ma'nosida. Jobir ibn Abdullohni tuyalaridan ijaraga foydalanganlari va shunga o'xshagan dalillar bor, albatta u joiz hisoblanadi. Abdushakur Yo'ldosh Ali degan birodarimiz: "Assalomu alaykum domla, maqomi Ibrohimda 2 rakat namoz o'qish sunnatmi yoki vojibmi?" debdilar. Sunnat amallardan. U Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning tavsiyalari bilan bo'lgan. Qur'oni Karimdan oldin tavsiya qilganlar, Alloh subhanahu va taolo oyat nozil qilgan. "Vattaxadu min maqomi Ibrohima musalla" degan, namoz o'qiydigan joy qilinglar degan ma'noda. Inshaalloh o'sha oyat shunga dalil. Xo'p,
Xo'p, Muhammad Sharof degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, bir kishi bir odamdan qarzga 1000 dollar olsa va olayotganda bir yildan so'ng 1.5 ming qilib qaytaraman desa ribo bo'ladimi? Albatta ribo bo'ladi. Kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba degan qoida bor. Har bir qarz manfaat keltirsa, foyda keltirsa u ribo bo'ladi. Qarz berdingiz 1000 dollar, bir yildan keyin 1.5 ming dollar qaytarib beraman desa pulga pul ribo bo'ladi. Lekin nasiya savdosida ribo yo'q. Misol uchun mashinamni 10 mingga naqdga sotib oldim. Endi kimgadir 15 mingga 1 yilga nasiyaga sotaman desam, joiz bo'laveradi. Chunki bunda pulga narsa bo'lyapti. Chunki zamonda zamonning samanda hissasi bor. Inna mina zamani hissatun min athamani degan qoida bor. Zamonda hissan ya'ni vaqtning narxda haqqi bor. Vaqtga nasiyaga berilsa qimmatroq bo'lish ehtimoli bor. U riboga kirmaydi. Ali Abdullayev degan birodarimiz, ustoz shom bo'pti dedilar. Yugurib o'qib keling shommi? Shu haqida ham ko'p aytyapmiz. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu Makka mukarramada bo'lsalar kerak, suhbat qilib turganlar, ilmiy suhbat bo'lib turganda bir kishi assola deb baqirgan jamoatni ichidan. Ali Abdullayev sizga tegishli ma'noda gapirmayapman, umumiy ma'noda suhbat odobi sifatida aytib qo'yish kerak buni. Dalil sifatida salaflarning, sahobalarning tutgan pozitsiyasi to'g'risida shunaqa qilgan. Hazrati Ibn Abbos suhbat qilib tursalar, bir kishi namoz degan, namoz vaqti bo'ldi degan. Shunda Ibn Abbos aytganlarki, o'sha namozni biz ham o'qiymiz deganlar. Namozni vaqtini biz ham bilamiz deganlar. Shuning uchun unaqa narsalarda sal odobdan tashqari ish qilmaslik kerak. Namozga qarab turibmiz. Mana hozir bizni endi ozon aytdi. Hozir bu dars ma'nosida, suhbat ma'nosida, suhbatning ijtimoiy madaniyati, odobi to'g'risida bilib qo'yishimiz kerak. Inshaalloh biz namozni tark qilmaymiz. Alhamdulillah robbil alamin. 5 vaqt namoz o'qiymiz biz ham. Mana ozon aytish boshladi. Bizda shom bo'ldi. Inshaalloh yana kelasi suhbatlarimizda ko'rishguncha Alloh taoloning panohida bo'linglar. Suhbatlarimizni Alloh nasib qilsa yana davom ettiramiz. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.